Рабочий iPhone ба, таза iPhone ба, пакет ishlatilmagan. Xohlagan birisidan alsangiz bo'ladi. Texno bozordamiz. Assalomu alaykum, Real Dunyoning real obunachilari. Tandormisizlar? Daritalning yanında Texno bozor bor. To'g'rimizda BYD avtosalon. Salom. Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz, Texno bozor mijozlari, Real Dunyoning obunachilari. Hozir bir de arzon bu smartfonmi bo'la? Shular aytsak, eng Android arzon telefon Android. 929 ming so'mdan boshlanadi. Redmi E5 telefonimiz bor, 929 ming so'mdan. Keyin E16 telefonlarimiz bor. E16 ni 1 million 880 ming so'mdan qo'yib berganmiz. E16 telefonimizni 128lik, 1 yil garantiya bo'ladi. Bu Telegram, Instagram normal ishlaydi bunda. Ava, Telegram нормальный, zo'r ishlaydi. O'zi garantiyasi necha uni? Garantiyasi 1 yil. Hamma telefonga 1 yil garantiya beramiz, ha. Xo'p, shundan boshlanadi, qimmatlab boraveradi bu Galaxy deganlari. Keyin iPhone deganingiz buncha so'm bo'ladi bular. Qarang. iPhone'larimiz eng минимальный si iPhone 13 ni o'zidan boshlanadi. Bugungi kundagi bahasini bilasiz, iPhone'larda kunda baho o'zgarib turadi. 540 dollardan boshlanadi. Keyin ishlatilgan iPhone Dollarda aytadi size, so'mda savdo so'm qilinadi. ochib, Просто so'mda hozir qilinadi. Ориентир ni aytib turibsiz. Shu. Keyin ishlatilgan telefonlarimiz bor. Ishlatilgan iPhone'larni bilsangiz, 100 ming so'm bilan рассрочка berib turibmiz. Bir pasport bilan keladi. Bir pasport bilan kelib, 100 ming so'm pul bilan keladi oldindan. 12 gacha рассрочка chiqarib beramiz. Ha, tushunarli. Tushunarli. Keyin S seriyalarimizda assortimenti bor. Yani игровой telefon kerak desalar, Infinix deymi, Poco deymi, hammasi do'konimizdan ichida bor. Lekin shu yerda aytib o'tib ketamiz, bular chiqarib beradi, shu pulni bank tashlab beradi, lekin ustida qo'yadigan foizni aryan bank biladi. Bank biladi uni, ava. Buni bank biladi, nechaqli foiz qo'yadi, boshqa shu yerni yoddan chiqarmanglar. Misol uchun, bu 10 so'm bo'lsa, bankdan bularga 10 so'm kelib tushadi. Bo'ldi shu. Aryani bank sizdan olganda 10 so'm aytib olaman, 12,5 so'm aytib olaman, uni bank biladi. Ava. Onun Bank shu yerni yoddan o'zini chiqarmang. ustamasi bo'ladi, уже через bank chiqqandan keyin bank o'zini Bank o'zini ustamasi bo'ladi. Xizmatini qo'yadi. Necha so'm xizmat qo'yadi, onini bular bilmaydi lekin. Misol, qaysi bank bilan siz chiqartirsangiz, Shermat bank falon so'm qo'yadi, Toshmat bank falon so'm qo'yadi, ana shunday u. Ava. Ana shu neri Keyin bor? boshqa telefonlar baholari qiziq bo'lsa, Telegram kanali ссылка sini qo'yib ketyapsiz, girib kunda baholar tashladi. Ava. Eng zo'r baholarni shu Telegram kanalidan ko'rib kelsalar bo'ladi. Ekrandan ko'rsatib qo'ydik. Keyin yana bir narsa aytib beraylik shu yerda, buni ishi pulni. Bank sanki aralashmang bo'ladigan variantlar bormi qaysi bir? Bor. Qaysilar? Realme telefonimiz, Oppo telefonlari, и Vivo telefonlarini 006 aksiyasi yetib turibdi. O'zini pulini 6 oyga bo'lib bersa Masalan, bo'ladi. qaysi bu? Qani, uzuni puli necha so'm uni? Bu ham tarafda telefonlarimiz bor. Masalan, Realme Note 60 X telefoni, to'g'rimi? 4 128lik bo'ladi. 1 million 860 ming so'm naqd pul bo'lsa, O'zini puli. 6 oy bo'lgan, 6 oy bo'lganda o'zini pulini 310 ming so'm Bunga nima tushadi. Hujjat kerak ishiga? Qarang, buni pasport plastik bilan kelsa, eldindan to'lovsiz chiqadi. Ko'rib, bir dona pasportim bor, plastikim yo'q, ichida ishlayman dokumentlar esa, bir pasport bilan keladi. Eldindan 310 ming so'mdan beradi, kayindan 5 oyda 310 ming so'mdan bo'lib-bo'lib to'layveradi. Men ikkisamdan chiqadigan pul shu pul. 1 Ava. million 1 million 860 ming Men so'm. ikkisamdan chiqadi. Shu naqd pulini Ikki bo'lib yarim beradi. ikki bo'lib chiqmaydi axir. Yo'q, ha, shu naqd pul necha so'm bo'lsa, shu pulni 6 oyga bo'lib beraveradi. Lekin yangi bank aralashgan vaqtida sizni kisidan chiqqan pul 1,860 olmaydi. Ava. Может, 2dir, может, 2,200dir. Может, Qaysi bankidan chiqishiga qarab Ha, u o'zgaraveradi, qaysi ava. bankdan chiqishiga qarab, ya'ni Shermat bank falon so'm qo'yadi ustuna, Toshmat bank falon so'm. Mana shunda yeri bor. Bularda ikkizingizdan chiqqan pul shu. Lekin 6 oy, ariyanda bank size 12 oy berishi mumkindir yoki 24dir. Bularda 6. Ishi narsa 6. Ya buni 12ligi bormi sizlarda? 12lik o'zini pulini bo'lib beradi. Ha, o'lmay. 6 oylik Ana shuni bor. yerida siz bu oltini tutib oling, qarsa ertaroq qutulasiz, arqon yuriysiz. Ha. Ana shuni yeri. Ana sizlarga to'liq tushuntirib aytdim. Bu ha, мишка mi yo'q? Ha, keyin бытовой imizda bor, распродажа yetib turibdi. 30 sentyabrgacha. Ben bir hafta oldin syomka etib ko'rsatdim, to'lib turadi. Shu. Alapasi to'lib ketgan. 1 million 990 ming so'mdan qo'yib bergan kir mashinamiz yana 6 kilolik паровой стирка li, 100% naqd to'lov. Ko'p odam o'ylab turibdi ekan, oylik to'lovni aytib turibman, 3 oylik to'lovmi, 6 oylik to'lovmi deb so'rab turibdilar. Naqd Bu berasiz. 100% naqd puli, bir marta kelib 1 million 990 ming so'm to'laydi. Bo'ldi, tamom. Kir mashinani доставка etib beramiz. Bo'ldi, tamom shu bilan. 2 Ava, millionga shu bilan bormaydi. tamom. 2 million bormaydi. Yo'q. Bo'ldi, 1 shu million bilan- 990 ming so'm. Yana Turadi, qarang, ko'p odam garantiyasi yo'q deb o'ylashi. Motorini 10 yil, uzuni 3 yil garantiya oladi kir mashinamiz. Yo'q, Monix zo'r firma. Monix Firmasi yaxshi zo'r, firma. Bu ish ishlari qachon film bir 2-3 yil oldimi bizlarga kirib turgandan buni? Bitta vaqt bo'ldi, undan. Endi bu 10 yil deganingiz uzuni test etib ko'radigan narlari bor. Shu test etib, shunda hisob kitob etiladi bu 10 yil. Hali chiqqanda 2-3 yil bo'lgan bo'lsa, necha 10 yil garantiya beradi deb o'tirgan odam ko'p. Buni o'zini test qiladigan narsalari bor. Shu bilan test qilib, 10 yilda muncha нагрузка ko'rsa, emin bo'lsa deb test qilinadi bu narsa. Shu hisobına chiqadi ular. LG'larimiz ham yana Korea, Monix, boshqa brendlarimiz, LG, Samsunglarimiz kelib tushgan. LG ni 6 kiloligi 4 million 300 ming so'mdan. Bu zo'r baho. LG ham yaxshi firma, zo'r firma. 6 million 20 ming so'm, bu ham 4 million 300 ming so'mga tushgan. Hoffman ham yaxshi firma. Hoffmanniki ham yaxshi. Bu yerda men o'zi oblastda ikki dona mesh texnika magazinini reklama etaman. Vajini ответ etib biladi shu ikkisi. Shuni yoddan chiqarmanglar. Keyin bu tarafdan 10 kilolik kerak desalar, 10 kiloliklar 6 kilolikning bahosidan tushgan. Bu Avalonlarimizni скидка qo'yganmiz, ag'a, zavod narxidan minusga kim qo'ygan? Zavod narxidan 50 dollar, 100 dollar minusdan qo'ygan kirmashinalar, 3 kirmashinalarimiz bor deydi. Avalon. Avalon. Ava. 4 million 750. 7 million 810, 4 million 750. Yine даже modellarini ko'rib turib, modelini boshqa do'kon bilan solishtirib kelsam bo'ladi. Zavod o'zidan so'rasam bo'ladi, u bahodan bermaydi. 4 million 750 ming so'm. Avalon endi hamma biladi uni. Avalon endi Bundan Artel shu zavodning eng yaxshi narsasi. Bunlardan bir dona lekin. Ha, shuningdek. Ama Avalonnikidan bir dona modelini ko'p qo'yamiz. Уже hozir bu video chiqquncha sotib olgan bo'lsalar yo'q. Mabodo video chiqqandan kelib qarasangiz, может, nasibangiz bo'lsa. Yine buni ham qarang, ikkisi qolgan, ikkisini sotib qo'yib turibdi. Sotildi deb yopishtirib qo'yibdi bolalar. Ha, imomda. Доставка sini kutib turibdi, доставка etib beriladi. Ha. Keyin bu yon tarafda yine 10 Ha, kilo sotilganda bir ikki yopishtiriladi o'zi, tushundim. Ha, sotildi, bir ikki yopishtiramiz. Sevintishniki 6 kilolik narxini tushgani 6,5 million so'm bilan 3 million 890 ming so'mdan. 10 kilolik, buni ham shu garantiyasi bor, 3 yil garantiyasi beriladi, servis sentrlari bor. Tushunarli. Bu yonda endi одеял podiyal kurtka yuvadilar-ku. Ava. Ne uchun arzon? Men avval video aytganman. Avval emas, bir hafta oldin video aytdim. Ne uchun zavod narxidan ham arzon? No, 50 so'm ustuna 100 so'm qo'shsangiz yo 1 million qo'shsangiz ichingizda dapami? Baribir boshqa do'kon bilan teng shundan deb aytganman. Vajlarni chiqarib sotib berish kerakdan toza tovar, объемный olacakmiz. Объемный alsak bizlarga arzon tushadi. А так 100 dona, 200 donada arzon tushmaydi. 1000 ni alsak shunda arzon tushadi. Shuning uchun majburmiz, zararni sotib berjakmiz, nariyandan arzon tovar kirajakmiz dedi. Shu bizlar Ha, shuning arzon uchun. kelsa, mijozlar ham arzon bahoda tushadi, zo'r bahoda. Shunda bo'ladi. Shunda bom normal foyda ko'radi. Foyda ko'rish uchun sotishi kerak. Yaxshi sotib biladi, arzonroq bo'lsa yaxshi sotib biladi. A shuning gapi bor, shuning uchun arzonroq berajak. Bular ham yana men konkret aytaman, bular ham yana 20 si bor, 30 bor, kelaversin deb turgani yo'q. Birisi bor, ishi ikkisi bor. Yine. Bu ham sotilib bir ikki qilsa yo'q bu ham. Buning degan narsalar bor, bir ikkidan qo'yilgan bor, LG'si bo'lsin, televizori bo'lsin, холодильники bo'lsin, bor uning deylar bor. Siz ibuvaj uchun kelgan bo'lsangiz, qarasangiz холодильник ham dum arzon turibdi, bir donasi bor ekan, uni olib ketishingiz mumkindir. Shuning yeri bor. Shuning uchun texno bozorga bir o'tib qayting shirpa qo'ng'ishuv bilan uydagilarni olib o'tib ko'ring. Normal bo'lsa, qarsa urasiz bundan. Shu televizor ham yana 5 million 300 ming so'mdan 65 5 300 turibdi Immer. Immer men uyda bor masalan. Immer yaxshi firma. Качество si Assalomu zo'r, alaykum. ko'rish Yaxshi, ishlari. sog'ligingiz yaxshimi? Tinchmiz? Ishlar yaxshi. Normalmi bahosi? Boshqani aylanib ko'rdingizmi? Normalmi? Ya ko'rib bo'sha yuringmi, shaltay boltaymi? 5 million 300 ajoyib, bunaqa yo'q ko'rishadi. Mana shundan gapina. 65 lik. Sotilganlar bo'shab bo'shab qolgan. Ha. Bono Endi oxiri qana bu yoqda endi 30 sentyabrgacha bo'lsa, bu yil 27 3 kunimiz qoldi. 3 kun qoldi. Tezlashtirib 3 kun qoldi. Gaz plitalar 1 million 850 ming so'mdan. 2 million Холодильник lar 200, 2 million 990 ina. 1 million 990 kan bor, toshishini Qani? холодильник ni. Qani? Bu yoqda endi Immirniki. Hay bunda ina. Ha. Yine meni bo'yim 183. Yine meni bo'yim 183. Tenda evaj yo'q. 1 million 990 ming so'm bahosi. Обычный xo'jalik ajoyib bu. Aha. Bizani uyda yaqin yaqin shunday холодильник turadi. Hali endi bir 2 yillikdan, 1 yillikdan munchalarni oldik. Bo'ldi. Undan uyda ikkinchi bolalar ullayib boshlayotgan ha. Bular ham zo'r ishlaydi, garantiyasi bor bular ham. Endi ulug'roqqa kerak desa, ulug'roqlardan ham скидка ko'p qo'yamiz. 3 kun bu, 3 kun video namoz qo'yib beramiz. 3 Bu yon kundan tarafdan tamom bu narx shu 3 kun qoldi. Bu yon tarafdan yana холодильник larimiz hammasi 3 million 500, 3 million 750, 3 million 650. Imma qarang, 2 million 890 ming so'm. Aynan, yine ben 183 tenda va yo'q. Ko'ring yine. Yine bakar 2890. Buni ham garantiyasi bor. Ustunda морозильники, tengda холодильник bo'ladi. Endi bu bunday variant bo'laveradi, arzonroq ekan degani bu. Lekin uflatadi uni ko'kurlari bon taraf. Buni ham arzonroqqa tushganlari bor. 4700 ga tushgan. 4702 bor Yine avangardniki. 6900 bo'lgan 4700 ga tushgan. Misol. Bunday variantlar ham bor yana. Siz xohlaganingiz kiysan yog'dayini ko'rasiz, uyni vaziyatini ko'rasizdan tarsa urasiz. Mana mebel ustida kaplumon desangiz, mindinglar ham bor. Bularda lekin скидка nima yo'q. Bu Bularni mebel o'zini pulini kaplumon. 6 oy bo'lib bersa bo'ladi ag'a. Ha, unda desa bo'ladi. Ava, o'zini naqd pulini 6 oy bo'lib bersa 10 yil bo'ladi. garantiya Скидка si ina. yo'q narsalarni. Bunga mebel kaplaysiz. Mebel zo'ttirib turgan bo'lsangiz, usta hozir tarsa kaplab Toza qilib, berasizlar. high-tech remontlar. Ava. Yine. Ullusi, kichisi har xilidan bor yine. Yine teyin mebel kaplaysiz ekan buni. Nechab ochiladi? Ikki kilit, bir ikki kilit. Ha, skochi bor ekan, skochi bor ekan. Ha, Bestin ekan bu. Besta firma Bestoni ham zo'r, yaxshi ishlaydi. Orqalari metal ko'ring, 8 tatasha svet o'chsa ham Besta и bu shov shuv bo'lgan buni ayna sinmaydi degan narsasi. Ishimadi shu ayna sinmaydi? Yo'q, u Hitachiniki edi. Ha. Hitachi firmasiniki. Ha. Bu ham распродажа qo'yib qo'yibmiz. Bu ham yaningizda bo'lsa 13 million so'm, bu ham hozir 9 million, bu 9,5 million 900. tushgan. Bu ishimi? Yo'q. Xayr ham zo'r firma. Xayrniki ham zo'r, bu 4 eshikli varianti. Ya'ni yosh vaqtda amerikanskiy kinolarda ko'rib o'tirgansiz do'stlar. 4 eshikli variantlar. Молодец. Bir vaqtları 20 million ichadi shular. Taza gel boshdan vaqtidan olgan odam bor, shu qimmat narxda olganlar bor. 14 100 yine Samsung. Imondaga sinmaydi u. Ha, Imonda Hitachi. Hitachi kamera ishlatganman MSM. Kim ishlatgan MSM? Hitachi MSM. Bu ham zo'r chegirma. Bu yaxshi narsa lekin zo'r. Ishlashlar ham zo'r. 13 million 150 won, 9 million 590 ga tushgan. Bu ham 3 kun. 3 kundan keyin tamom. Bundan ham bir dona ya 2 dona bo'ladi. Kelib amallab qolsangiz olindi. Sotilgan bo'lsa sotildi, birga qo'yib qo'yadi. Keyin mikrovolnovkamiz bilan mini pechimiz ham hali shu baho davom etib turibdi bu yon tarafda. Qani ular? Mini pechni 400 ming so'mdan qo'yib berganmiz. Magnaniki 3 yil garantiyali mini pech. Ichida endi o'zini 2 listdan bo'ladi. Bir oylik bo'ladi-ku. Mini Ava, pech to'g'ri. ava. Kichkinalik bo'ladi 400 ming so'm. Bu yon tarafda mikrovolnovkalarimiz esa 750 ming so'mdan. Hozir endi maktab ish boshlandi, ovqat qizdirib ketish kerak. 750 ming so'm, 1 million 130 ming so'mdan 750 ming so'mdan premyernikilar mikrovolnovka. Buni videoni qisqaroq atamiz, tez chiqarib beramiz. Bundan boshqa narsalar ham skidkada turibdi, yine odam dum ko'p. Yine bandan. Hamma narsa chegirmada. 3 kun o'zi. Tezlashib qolinglar, uspid etganni amallab qoladi. O'ng'arganni o'g'il olsun. Daritalning yanında Texno Bazar ekranda nomer bor, telefonlashib keling darrov. Xo'sh, omon bo'linglar. Hamma texnobozorda kutib qolamiz. Keyingi safar aylanib skidkada turgan telefonlar ko'rsatdik. Parkning yanında telefon sotadigan do'konlar ham bor, notebook, telefon. Keyingi videoda shuni ko'rasizlar. Bu yon tarafdan ko'rsatamiz. Xo'sh. Sog' olasizlar, salomat bo'lasiz.